Mana bu Hamdam pista ko'chatimizni mana yetishtirdik Namangan tumani Qorako'l qishlog'ida. Endi ko'chat oluvchilar bo'lsa, mana ko'chatimiz tayyor bo'ldi. Aprel, may oylari ekadigan ko'chatlar. Buni sorti Akbariydan, Eron pistasi eng yaxshisi mana shu. Ham yirik, ham bozorgiri bo'ladi. Mabodo ko'chat oluvchi bo'lsa, mana hozir beraveramiz. Ko'chatimiz tayyor bo'ldi. Shuning uchun mana reklama qilib qo'yganmiz mana ko'chatlarni, mana ko'rdilaring. Hammasi Akbariy, bir xil navda bo'ladi. Shu bozorga kimda kim olmoqchi bo'lsa, bog' qilmoqchi bo'lsa, bemalol оптом ga beramiz. Kelishilgan holda. Shuning uchun buni sotuvga mana chiqaryapmiz. 10-dan sotuvga chiqaryapmiz. Mana 8, 10-dan boshlayapmiz. Ertadan, Xudo xohlasa, sotuvga chiqarishni boshlayapmiz. Oluvchilar bo'lsa, marhamat, kelib olishlari mumkin.